Bola, ko'zlar bilan vash ko'p TNT portlatamiz. 250 tadan oshiq TNT portlatamiz. Lekin bu hali hammasi emas. Video davomida ko'rasizlar qanchalik ko'p TNT qo'yaman. Video yoqqan bo'lsa like bilan obuna bosib qo'yasizlar. Suv tashlaymiz. Davay bosib tashlaymiz bu yoqga. Video davomida ko'rasizlar qanchalik ko'p joy portlaganimni, lekin meni telefonim aloyidlarda nima so'ng ko'taradimi yo'qmi, shunga ham javob topamiz. Qo'ygan streamerlarnikini ko'raman. Shunaqa qo'ygan ko'rsin. No, no, no. Agar mana shu videoga 100 ta like yig'ilsa, 1000 ta bomba portlataman. 100 ta bomba portlataman deydi, lekin ko'rinishda mana buni ko'rdi. Shunaqa, lekin telefonim buzilib qoladimi, qizib yorilib ketadi, farqi yo'q. Vash ko'p TNT bitta o'rmonni urib oladigan qilib tashlayman. Vash ko'p qilaman, ishoninglar. Ko'rib olib, uf, bam, bum bo'lasiz. Nima bedrock qoldirdingiz, Enderboy deyishlaringlar mumkin, chunki bedrock qoldirganimning sababi chek urib olaman, lekin nima bo'lishini tushib ketmayapman, o'shanda nima bo'lishini sekin bilib turaman, ichkarida o'tiraman, lekin ozgindan keyin nima bo'ldi, bundoq qarasam bombardiro bo'lgan bo'ladi. Tashchi qo'yasizlarmi deyishinglar mumkin, yo'q, mana yo'llarni vash to'ldirib tashlayman, qorlarga ham qo'yib tashlayman, bundoq qilib. Degan qo'shimcha qilaman, o'rtadan bundoq qilib tashlayman. Bu eksperiment uchun man. Butun o'rmon TNT ostida qoladi. Mana keldi, xolos biz o'rmonni ham o'tib oldik. O'rmonni bombardimon qilish kerak. Shu o'rmonga ham qo'yib chiqamiz, zina qilib, sekin. Yarim o'rmon shu egallandi. Keyin qo'yib tashladik. Uy, bile. Vash ko'p, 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 ko'p. Birinchi bo'lib. Nima qilamiz? Keyin nima qilamiz-da? Okey, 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 Minecraft qo'tdi, Minecraft qo'tdi. Voy, shu yercha tushib ketdi. Yer ichiga. Tepa tarafda nima bo'lyapti? Ya'ni o'zi g'or ichida. Vash katta joy portlatdi. Minecraft vash qo'tdi. Hali ham portlash ovozini eshitayotgan bo'lsanglar. Mana hali ham bor. Hali ozgina bor, yana ozgina eshitib turing. Bak ko'rasizlar, voy. Ye. Shunchalar qanaqa ko'p. Voy. Bola, mana bu qanchalik chuqur portlagan ko'rasizlar? Yerdan mana bu qizil narsadan necha metr balandlikda bo'ldi. U kelasizlarni shuncha harakat qildim. Shuncha telefonimni qotirib, shuncha telefonimni qisib, shuncha ko'p unaqa qilib, ye? Demak, portlatib, Minecraftni dabdalasini chiqarib, siz uchun harakat qildim va buni qo'yaylik endi. Shunga yarasha erkak bo'lib. Bo'pti, video tugadi. Obuna va like bosishni esdan chiqarmanglar. Hozir kelib bitta narsani qilib olay. Ko'rmadim-da, voy. Tez yurib ketdim. Nima qilamiz? Bitta bomba shunaqa portlaydi, ikkita. Tushdi. Bo'ldi. 4 ta. Endi butun orolni egallaydigan qilamiz. 4 ta porta qo'ydiramiz. Bu lekin narigisidan katta bo'ladi degan fikr bor ham okean o'rtasida ham butun orolni to'ldiraman. Uy, Minecraft podshohi. Qochamiz iloji boricha. Haliyam portlayapti. Bo'pti, bo'ldi.